ge küm tırnak kazar. Türfe neyren sevdalar var. Tarazısı büzülgen bazar. Bir kemi tulmagen dünya. Olmagan dünya fırsatları keldik şaşkanlık taşvişleri tağdan aşkanlık daryaları tulip taşkanlık bir kemi tulmagan dünya nalmaktan asla yok fayda bu başka cayda ta azelden büzülmez kayda bir kemi tulmagan dünya. Uf, şu oyog'im ham izvordi deb olam. Oyi, qachon ichar ekan o'zi? Hayronman. Yo'q, bugun yo'q, suv ichib oling. Vazirahon. Mana bu ko'ylagingiz juda ham menga yoqdi. Boshqacha tikilgan ekan. Agar ruxsat bersiz, ertaga ziyofatga shu ko'ylakni kiyib borsam. Hey, sen bu ko'ylakni qancha turishini bilasanmi o'zi, a? Men buni-chi maxsus tiktirganman. Voy, jahlimni chiqarmang. Bugun butun uyingizni chinnidek qilib tozalab chiqdim. Go'yo xizmatkordek. Intizor, yarashibdimi? Zahra opa, bu ko'ylak sizni semiz ko'rsatyapti. Undan tashqari bo'ylari ham to'g'ri kelmayapti. Nega semiz ko'rsatadi? Agar keng bo'lsa, ikki yondan qisqartiraman. Zahra opa. Ey! Yana qanaqa qisqartirasan, a? Bu meniki. Ha. Sal tor etirsam bo'ldi. Shahboz, oyinga bir narsa desang-chi? Oyi, shuni berib ora qoling. Mayli, bemalol. Lekin bu ko'ylak senga umuman yarashmaydi. Bevalarga nima ham yarashardi? Qo'yavering. O'zimni qomatimga moslab tikib olaman. Shahboz. Uxlab qoldingmi, Shahboz? Uyg'on. Ertaga imtihon. Uxlab qopsan-ku, bor joyinga kirib uxla. Xo'p, sen ham bo'lmasa tezroq borib uxla. Men xonaga ketdim. Xo'p, mayli. Ey Zahra, yeter bas. Ertalabdan bir chakka yetinmaydi ya. Asablarim o'ynab ketdi. Nega? Asab tinchlanadi-yu. Chaqasmi? Ey. Men bu yerga dam olgani chiqqanman. Seni chaqqa chuqurini eshitish emas. Vazirahon. Tirnoq ostidan kir qidirasiz-ey. Tushunmadim. Nima? Gap kelganda gapda. Assalomu alaykum. Intizor? Nima? Imtihon shuncha tez tugadimi, a? Imtihon hali tugamadi. Men e'tiroz chiqdim. Xomush ko'rinasan. Erga tekkan juvonga o'qish kim qo'yibdi, a?
okumasın yem bula verdi. Kızla okup nima tog'i talqon qilarmidi? Bitirganim bilan baribir katta joyda ishlay olmaysan. Baribir meni o'g'limni etagiga yopishasan. Uyalmaysiz, ha? Intizor, jim turma. Biror nima gapir. Kerak emas, qo'ying. Siz shu qizni odam o'rnida ko'rmaysiz. O'g'lingiz uchun o'zini qurbon qildi. U o'qishdan voz kechdi. Bo'ldi, qiling, yana boshlayapsizmi? Nohaqlikka chidolmayman, bilasan. Vazira, intizor shahbozni o'yladi. Kontraktga ilinib qolsa, o'qiy olmasligini tushunib, shahbozga yo'l bo'shatdi. O'zini qurbon qildi. Siz ularga yordam berishni o'rniga xo'rlaysiz. Nima? Tushunmadim. O'g'lim uchun sen hali o'zingni qurbon qildingmi, a? Vaziraxon, xudbin xotinsiz. Chegaradan chiqib ketyapsiz. Ey, buni undan kim so'rabdi? Agar o'g'limga osilmaganda, hammasi yaxshi bo'lardi. Bu ishlar ham bo'lmasdi. Xavotirlanmang. Bu yil ishlayman. Keyingi yil o'qishga kiraman. O'qishga kirasan. Bechoragina. Unay bi yetim bo'lganimi? Agar boyvuchaning qizi bo'lganida, siypalab o'tirardingiz. Meni yuragim sizningiga o'xshagan toshdan emas. Asablarim qo'zib ketyapti. Intizor, shoshma. Dedim senga. Cho'ldan qoch. Bo'ldi, mana. Shoshilma. Akbarjon. Akbarjon. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Kichkina yig'layaptimi? Yaxshi deylami? Hozir yugurmaysizmi? Bolaga kim qaraydi? Ha. Endi siz jismoniy tarbiya o'qituvchisiz-da? Ha. Yugurishingiz shart. Biz shuncha yugurganimiz ham yetadi. To'g'rimi shirin? Nima yugurayapsan? Yo'q. O'tirmaymiz. Qani? Xo'p. Ketdik. Yugur. Mayli, siz bolaga qarab turingmiz, endi yugurib kelamiz. Qani, tezlashamiz. Tezlashamiz. 1 2 1 2 1 2. Qara, yugurishini qara ularni. Bo'ldi, yig'lama. Yig'lama. To'xtab qolmanglar, yugur. Bo'ldi, bo'ldi. Vazirxon, siz yomon qaynona bo'lsangiz ham, chaqqon keliningiz siz yoqtirgan taomni tayyorlayapti. Men esa yaxshi ko'rgan mashg'ulotimni. Yana boshlama. Bor, pisteni uyga kirib chiq. Nega endi? Uyda bir o'zim zerikyapman. Sizni oldingizga chiqsam, ko'nglim yayraydi. Qo'shiq kuylab beraymi? Kimdan bo'lsin? Xohlaganingizni aytib beraman. Ovozim bulbulnikidek. Kerak emas. Meni qo'shiq eshitgim kelayotgani yo'q. Voy. Ana, Shahboz keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Intizor qani? Shahboz, imtihonlar yaxshi o'tdimi? Ha, yaxshi. Intizor qani? Har doimgidek. Oshxonada ovqat qilyapti. Bo'lmasam men undan xabar olay. Mayli, bora qol. Shahboz. Hozir kelaman. Shahboz. Shahboz. Voy. Nega chaqiraverasiz? Yoshlarni tinch qo'ying endi. Ha, aytgancha. Kechki ziyofat bor. Mazza qilamiz. Borasizmi? Ha, voy, ism qursin. Aziza bilan yaxshi munosabatda emassiz, a? Qolaversa, oyog'izam. Uzra. O'zimiz borib, mazza qilib o'tirib kelamiz. Siz uchun ham. Ha, nimalar qilyapsan? Qani menga qarachi? Hoppa. Ha. Ana opasi keldi buni. Ha, qizim, nima bo'ldi? Assalomu alaykum, opa qigin. Ha, nima bo'ldi, tinchlikmi? Meni boshim og'riyapti. Iya, qani menga qarachi. Istiming bor-ku. Nima bo'ldi senga? Feruza?
Hali hem oturupsizlarmi, bormaysizlarmi ziyofatga? Shirin istemas chiqyapti. Shirin? Senga nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga? Istemas bor-ku. Dorob kelayim. Bilmadim. Bir pas dam olsa o'ziga kelib qolar. Balki ziyofatga bormasmiz? Buni o'zim tashab keta olmasak, ukasiga ham qara olmaydi. Sizlar boraveringlar. Yaxshisi Ayzaga telefon qilib, bora olmasligimizni aytib qo'ya qolaylik. Yaxshi. Biror narsa yesammi? Boshing qattiq og'riyaptimi? Sen yotib dam olib turgin, xo'p? Men senga biror narsa pishirib, dori olib kelaman, xo'p? Siz bolalarga qarab turing, xo'p? Xo'p. Yaxshi keldingmi? Intizor. İmtihon qalay o'tdi? Yaxshi. O'zingda qanday bo'ldi? Menimcha men imtihondan o'ta olmadim. Intizor. Sen yolg'on gapira olmaysan. Nega imtihonga bormading? Gapir, nega jimsan? O'zim ham bilmadim. Qo'rqdim shekilli. Stres bo'lsa kerak. Yana qanaqa stres? Intizor. Nega menga aytmading? Intizor. Biz er-xotinmiz. Muammolarni birga hal qilishimiz kerak. Axir bu kunni qanchalik kutgandik? Mayli. Peshonada shu yozilgan ekan. Qo'yaver. Keyingi yil kirarman. Intizor. Bir yil yo'qotganingni bilasanmi? Men hech narsaga tushunmayapman. Nega bunday qilding? Nima sabab? Axir birga reja qilgandik, birga orzular qilgandik. Nega bormading? Meni so'roqqa tutma, Shahboz. Intizor. Faqat rost gapir. Nega bormading? Menga qara. Ko'zimga qarab turib rostini gapir. Nima bo'ldi? To'g'risi, agar o'qishga kirganimda, kontraktga kirganimda kim to'lardi? O'zi sen ishlab pul topaman deb qancha qiynalyapsan? Shunga bu yil seni o'qishingni xohladim. Intizor, bu nima qilganing? Baribir imtihon topshirish kerak edi. Omad-ku bu, balki grantga kirarmiding? Nega bunday qilasan? Hali sen meni deb imtihondan qolib ketdingmi? Men seni eringman. Qayerdan bo'lsa ham o'sha pulni topardim men. Bo'ldi, hammasi o'tib ketdi. Bu gaplarning endi foydasi yo'q. Nega bunaqa qilasan? Bekor bormabsan. Ancha yaxshi bo'lib qoldi, Shirin. Yaxshiman. Balki doktorga borarmiz? Yo'q, u yerga bormayman, u yerda ko'p qilishadi. Biroz kutaylik. Agar ahvoli yaxshilanmasa, kino boramiz. Biror narsa yesammi? Tez tayyorlab beraman. Yo'q, ishtaham yo'q. Unday deyma. Agar ovqat yemasang, kasallik seni yengadi. Hozir tananga quvvat kerak, xo'p? To'ppa to'g'ri. Ovqat yeyish kerak. Nima ovqat yeysan? Sho'rva, sho'rva ichaman. Xo'p. Hozir turib senga ovqat tayyorlab beraman. Sen yotib turgin, xo'p? Xo'p. Akbarjon, yaxshimisan? Vaziraxon, nonushta tayyor. Men nonushta qilib bo'ldim. Ha, menga qara. Tezda lash-lushlaringni yig'ishtirib, bo'ydan ket. Voy, bu nimasi? Endi kerak bo'lmay qoldikmi? Men seni kelishingni so'ramaganman. Qani tez ketlaring? Nima deganingiz bu? Aqlingiz joyidami? Biz chiqib ketsak bu uyda bir o'zingiz zerikib qolasiz. Bugun oyog'im ancha yaxshi. Endi senlarni menga umuman keraging yo'q.
Minnatdorchiligingiz shumi? Sizga qaragan bo'lsam, ovqatlar tayyorlab bergan bo'lsam, uylarni tozaladim. Bu ishlarni men sendan qilgin deb so'ramaganman. Qani tez bo'l, chiqib ketinglar. Noshukur xotin. Bu uyda mazza qilib yashayotgandim. Hech qayerga ketmayman. Quvib chiqara olmaysan. İkinci ayağın hem sınıp kalsın. Dugonam Sevara. Belki bu maktubunu okusayın. Menden xafa bo'larsan. Hatto mendan nafratlanishing ham mumkin. Yo'q, darrov unaqa etish kerak emas. O ko'ngilchang meni kechiradi. Boshqatdan yozaman. Sevara. Qadirdon opam meni. Zafar Murodovni haqiqiy nevarasi sensan. Sensan. Meni kechir. Yo'q, kechirim so'ramasligim kerak. Agar uni o'rnida bo'lganimda, men ham kechirmasdim. Onasi aytib bersa-chi? Yo, Zahropa haq. Onasi jinni. Hech kim uni gapiga ishonmaydi. Eng yaxshisi hech narsa yozmaslik. Hammasini borligicha qoldirish kerak. Mana, olinglar Zahropa. Ay, choydan ich. Yog'li ovqatni ko'rsam ko'nglim aynayapti. Menga ko'proq sutli ovqatlar yoqadi. Xo'p, ertaga tayyorlab beraman. Nega ertaga? Ish qidirib ko'raman. Pul topish kerak-ku. To'g'ri. Shahboz aka, yoningizda ish bo'lsa menga ayting. Uyda oyim bilan o'tirib zerikib ketdim. Hech qayerga bormaysan. Yonimda bo'lasan. O'qishga ham kira olmadim. Xafa bo'lma, keyingi yil birga kiramiz. Repetitorga qatnash kerak. Men hali qizimni zo'r o'qitaman. Menga ortiqcha repetitorni ham, ortiqcha xarajatni ham kerak yo'q. Oyimga ham aytganman. Agar o'qishga kirsam, o'z kuchim bilan kiraman faqat deb. Sen bo'ydoqlarda ko'chada yalloq qilib yuribsan. Xotining bo'lsa ishlamoqchi. Intizor ishlamaydi. Men ruxsat bermayman. Shahboz, sen o'xshingni o'yla. Chalg'imasliging kerak. Erkak kishi ishlamasa, oilani kim boqadi? Narx-navo qimmat. Shahboz,
o'qishdan keyin ishlaysan. Oyi, bularni ishiga xalaqit bermay. Xalaqit beraman. Bu yerda men kattaman. Yoshlarga yo'l yo'riq ko'rsatishim kerak. Intizorni rahmatli dadasi menga ishonib ketgan. Zahro opa, Shahboz faqat dam olish kunlari ishlaydi deganman-ku. Intizorgina, uni deb o'zingni qurbon qilding. Shahboz o'qiydi. Keyin armiyaga boradi. Kelib dam oladi. Hamma erkaklar ko'chaga o'rganishgan. Tushunmadim Zahro opa sizni. Nima deganingiz bu? Bilganlarimni gapiryapman. Bilib qo'ying. Men intizorni hech qachon yolg'izlatib qo'ymayman. O'lsam ham. O'lsam ham? Ko'ramiz. Kelajakda nimalar bo'lar ekan. Zahro opa, siz chegaradan chiqib ketyapsiz. O'g'limiz xonlarni a'lo baholarga topshiribdi. Shahboz, qo'y. Ularning xarakterini bilasan-ku. Dasturxondagi asalni ham zaharga aylantirdingiz. Voy voy ey. Boshlarim og'rib ketdi. Seni gaplaringdan, yigitcha. Bobojon, chaqirtirganmidingiz? Ha, ke, qizim, ke. Qizim, tezda kiyimlaringni almashtir. Advokatim bilan ketasan. Qayerga, bobojon? DNK testiga. Tezda meni familiyamga o'tishing kerak. Yana shu mavzumi, Sarvarim? Bu qizi ham o'z g'ururi, istaklari bor. U o'z familiyasida qolishni istayapti. Uni majburlash insofdan bo'lmaydi. Aziza, sen ham buvangga biror narsa de. Ha, bobojon, hozir buni vaqtimiz-ku. Umr shomim yaqinlashyapti, qizim. Mendan keyin yolg'iz qolmagin deyman-da. Alloh asrasin, bobojon, unaqa demay. Qizni qo'rqitmay. Yaxshilab davolanasiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Nimaga yolg'iz qoladi? Axir men borman-ku. Majida, men hammasini sezyapman. Ke, bir-birimizni aldashni bas qilaylik. Agar bugun men bo'lsam, ertaga nabiramni ko'chaga haydab chiqarasan. Buni yaxshi bilaman. Meni xafa qilyapsiz, Zafarim. Bu nimasi? Xotiningiz vijdonsiz ayolmi? Boylik oldida vijdonini unutib qo'yishyapti. Bobojon, men familiyangizga o'tishni xohlamayman. Yo'q. Bu uyda meni aytganim bo'ladi. Tushundingmi? Bugun bu ishni tugatamiz. DNK albatta kerak. Hujjatlar qo'limda bo'lsagina keyin tinch uxlayman. Bor. Endi tayyorlan. Men sizdan qattiq xafaman. Aziza, endi gapirsang bo'ladi. Alo Zahro opa, men tomon bo'ldim. Qo'lga tushamiz. Advokat meni DNK qilish uchun klinikaga olib keldi. Endi nima? Meni eshit. Darhol u yerdan qoch. O'ylab gapiryapsizmi Zahro opa, qanaqa qilib qochaman? Janjal chiqar. Nima qilsang qil. DNK topshirishga majbur emasman deb ayt. Ular meni eshitishmaydi, Zahro opa. Hovli qaverma. O'zingni qo'lga ol. Ha, yaxshiman, intizor.
Qayerdasiz o'zi? Boshqa joyga chiqdim, intizor eshitib qolmaslik uchun. Advokatini chalg'itib tur. Men hozir tezda yetib boraman. Advokat meni chaqiryapti. Nima qilay, Zahropa? Biror bahona qil. Vaqtni cho'z. Men tezda yetib boraman. Bo'pti, tez keling. Xo'p. Nima qilsam ekan? Zahropa, eshitmayapsiz mi? Boydan beri sizni chaqirib yotdim men. Qo'rqitib yording ya. Qalaysiz, yaxshimisiz? Nima gap, yaxshimisan? Intizor uydami? Do'konga ketgandi. Xo'sh, nima gap? Qon topshirishga bordim. Xo'sh. Endi nima bo'lishini bilmayman. Xavotir olma. O'zim hammasini hal qilaman. Balkim borib Sevaradan kechirim so'rarman. Ahmoq bo'lmagin. U osongina kechirib yuborarmidi? Men uni o'rnida bo'lsam, kechirmagan bo'lardim. Ey, sen menga ishon. Rejam bor. Ish silliq ko'chadi. Klinikada xizmatkor tanishim bor. Zahropa, g'alatimisiz? Xizmatkor nimani hal qila olardi? Hali o'zing ko'rasan. Qani o'tir, gaplashib olamiz. Yo'q, ketaman. Ko'chada haydovchi kutib turibdi. Bobom xavotir oladilar. Ana rohat. Haydovchi kutib turadi. Bora qol. Boyvuchcha bobojoning seni sog'inib qolmasin. Zahropa. Hazil. Mayli, bora qol. Mayli, xayr. Xayr. Intizorga salom deb qo'ying, xo'p? Mayli, xo'p.